Hayırlı kech o'rtalar. Ko'pchilik hozir mana direktimga hamma ko'rayotgan TikTok'da tarqalgan rasmni menga yuborishyapti. Bu rasm men balansda yotganimda bu ahvollarni men ko'rmaganman. Bu 17 balansda birinchi kun yoki ikkinchi kuni MSKT'ga borishgan, ularni diagnostini bilish uchun 103 xodimidan biri bu videonu olgan. U muxlis yigit bo'lgan. Videoga olgan i buni rasm tariqasida TikTokka tarqatgan. Bize iltimos qilgandik. Men to'y iltimos qilgandim chunki men Instagramimga yozgandilar. Opajon, men olib keluvdim MSKT'ga bularni deb aytuvdilar. Men iltimos qildim, tarqatvormay faqat deb. Mana va shu rasm tarqaldi TikTokda. Men buni ertalabdan beri ko'rib hazm qilolmayapman. Odamda insof bo'lishi kerak yozgina. Bilmadim nimaga imini yopishib oldinglar. Imini shu temaga hozir YouTube'da bitta xotin chiqadi. Assalomu alaykum, Kamola, manaqa dedi, bunaqa dedi deb asabimga tegib, ular ham qo'yib chiqadilar video. Men bilaman, hammaga Alloh bor. Men hech kimga bunaqa bo'lishini tilamayman, chunki juda ham hozir qiyin ahvoldamiz hammamiz. Iltimos, o'rtoqlar, duo qilinglar, tinch qo'yinglar, shu kasal odamni tinch qo'yinglar. Nima qilasizlar rasmini chiqarib? Podpiska ko'paytirasizlarmi? Nima bo'lyapti o'zi tushunmayapman. 17-chi balnitsa deganlar ham bunaqa серьёзный balnitsa emas ekan man bilishim bo'yicha, chunki mumkin emas-da, o'tgan даже bizani kirgizishmadi-da bu animatsionniy xonaga-da. 103 xodimlari kelib, shunda videoga olib, rasmga olib, i tarqatvorishyapti. Bu vijdonsizlik de bu. Bilmadim ben qanaqa qaysi qalb bilan qaysi duh bilan bu ishni qilishyapti insonlar. Nima bo'yapti sizlarga o'zi tushunmayapman. Nima xohlayapsizlar? Tushunmayapman. Duo qilinglar, duomiz bo'ldi. Nima xohlayapsizlar yana? Nimaga ko'lashtirasiz? Tinch qo'yinglar meni erimni hozir. Hozir juda ham qiyin ahvoldamiz. Ularga juda ham qiyin, og'ir ahvolda yotibdilar. Sizlar ko'rmayapsizlar buni. Men oyijon har kuni ko'ramiz. Buni ko'rish bizga qiyin bo'lyapti. Sizlar bizani poddeshka qilish o'rniga sizlar bizani battar yana tiqib qo'yasizlar. Chunki bu narsa ham bizga hozir lishniy, to'g'risi. Iltimos, bizani hozir faqat duo qilinglar bo'ldi. Temelə bizani hozir anaqa videolar qo'yib, uje charchadim bu uje mana shunaqa narsalardan. Men chiroyli gapirishni bilmayman, o'rtoqlar. Men odamni yuziga nago gapiradigan insonman o'zi hayotda. Chiroyli gaplar bilan men xosligi bir narsa deb gapira olmayman. Uning uchun men odamni so'kishim kerakmi, buni tepishim kerakmi? Qanaqa tushuntirsam bo'lar ekan? Men o'zim iltimos qildim, shaxsan o'zim iltimos bu videoni tarqatvormaysam, yo'q opajon, men tarqatish uchun olmadim. Men muxlislar edim deganiga mayli tushundim ham, shunday ham 3 kundan keyin bu video rasm tarqalib ketyapti. Bu nima degan gap? Men bu bolaning profilini ham bilaman. 103 xodimligini ham bilaman. Lekin men profilini hozir qo'ymayman. Qo'ysam bo'ladi. Menga kutsanglar bo'ladi, anaqa narsani qilsam ham bo'ladi. Lekin biz Xudo xolisi hali borib buni tegiga yetamiz i boshqacha gaplashamiz. Nimaga unaqa narsalarga seriozniy qaralmaydi? Nimaga patsientlarni videoga olib